Xullas, men homiladorman. Yaxshi-ku, tabriklayman. Bu sizni nevarangiz. Saniman vafodor debman, qalbida vafo bor debman. Ko'zlarimga tik boqmasding, uni man hayor debman. So'zingda shifo bor debman. Sizni o'lgan deb o'ylagandik. Nikohingiz yo'q-ku, to'g'rimi? Bekor qilingan. O'lgan odamni nikohi bo'lmaydi-ku. Oilasi bor erkakka, yana kamiga kasal yotgan erkakka qaysi yuz bilan siz osilyapsiz? Men o'g'lingizdan homiladorman. Xohlasangiz DNK qildiring. Men o'g'limga ishonaman. Bunaqa ish qilmaydi. Aziz aka, ayting. Men uyimda qolgansiz-ku, to'g'rimi? Hozir tuhmat deb o'ylashyapti. Uyga kameralar qo'yilgan. Xohlasanglar, ochib ko'rishimiz mumkin.